yorga boq, qaddi sendek kim bor yana? Dovruxan dardi sendek kim bor yana? Xalq bo'lishga haddi sendek kim bor yana? Mozini yod etay desang, xalq bo'l ilm, sen tebratgan beshigini sohib Qur'on. Sening bolang yulduzlarga qo'ygan narvon. Axir o'zim tikan bosgan yo'ldan yurdim. G'am ko'rmagan baxt ismli shaharchadan baxt chechaklar terib kelay senga yurtim. Meni kechir, oftob yegan bu yelkangdan ketmoningni olmoqqa hech yetmas kuchim. Rozimsan ezgulikning ketmonida yelkadamas ko'kda tushsam sening uchun. Shoir bo'lgum seni alqash uchun emas, xushomad qo'y misrlardan suquvdaman. Vatan seni baland parvoz gap so'zlardan kasal bo'lib qolishingdan qo'rquvdaman. Sen chorlagin bog'laringga ketayotib daryolarni eltib berar suvorgan. Bugun shaxdam qadam tashlab ko'rar qizing